Agrobank vakili ozodlik savoliga javob berar ekan, aynan mana bunday dedi. Pul olishga kelayotganlar ko'payib ketgan. Shu kunlarda bir kunda taxminan 150 kishi kelyapti. Militsiya xodimlari navbat bilan bittadan kiritayapti. Natijada 70 kishi bugun olishga ulgursa, qolgani ertagacha qolib ketyapti. Bugun ham masalan 110 kishiga yaqin odam kelgan edi. 80 kishiga pul berishga ulgurdik, qolganlari ertagalikka qoldi. Ertaga yana yangilar qo'shiladi albatta, dedi Agrobank vakili. Uning aytishicha gap jo'natmalar haqida borar ekan, pul yo'q. Pul taqchil degan bahonaning o'zi kulgilidir. Chunki jo'natma boshqa davlatdan keladigan pul va u albatta beriladi. Bu yerda gap jo'natilayotgan pulni olish mumkin bo'lgan banklar ozayib ketganidadir. Agrobank vakilining aytishicha, hozirda Rossiyaning Zolotaya Korona va Kontakt kabi shirkatlar bilan hamkorlik qiladigan banklar ozayib ketgan. Jo'natmalarning mutlaq katta qismi esa Rossiyadan keladi. Masalan, Western Union orqali jo'natilgan pulni boshqa har qanday bankdan olish mumkin bo'lgani uchun muammo yo'q. Bank xodimidan eshitganimiz bu gapni banklarga aloqasi yo'q Marg'ilonlik inson huquqlari himoyachisi Ahmadjon Madumarovdan ham eshitdik. Rossiyadagi MIGIM pul o'tkazish tizimi mahkama tomonidan bankrot deb e'lon etilishi ortidan O'zbekiston tijorat banklari 1-apreldan boshlab Rossiyadagi o'zbek muhojirlari orasida ommaviylashgan Zolotaya Korona va Kontakt kabi pul o'tkazish tizimlarining O'zbekistondagi operatsiyalarini to'xtatishi haqida shu yil bahorida gap-so'zlar paydo bo'lgan edi. Ruslavbankning kontakt tizimini matbuot vakili Anastasiya Paznikova 5-aprel kuni ozodlik savollariga javob berar ekan, kontakt O'zbekistondagi ayrim banklar bilan hamkorlikni to'xtatganini aytgan edi. Ayrim iste'mol tovarlari, xususan keyingi qariyb 3 hafta davomida kuzatilgan shakarga navbat ortidan endi pulga navbatning paydo bo'lishi xalq orasida ajabtovur mishmishlarni tug'dirmoqda. Ismi aytilmasligini so'ragan bir farg'onalik tinglovchimiz, banklar oldidagi navbatni ba'zilar bundan ro'parasi 1 yil muqaddam sodir bo'lgan voqea bilan bog'layotgani to'g'risida aytib berdi. 2013 yilning 21 iyuliga o'tar kechasi Farg'onaning Qori Niyoziy ko'chasida joylashgan Hamkor bank filiali kassasiga noma'lum qurollilar hujum qilib, bank qorovullari 2 militsiya xodimini o'ldirib ketgan. Qotillikda gumon qilinayotganlar haqidagi e'lonlarda ularni topganga 2 Matiz va'da qilingan edi. Tinglovchining aytishicha, shu kunlarda Farg'onada odamlar pul taqchilligini shu voqea bilan bog'lar ekan, o'shanda yo'qolgan pullarning o'rnini qoplash uchun jo'natmalarni aylantirib yotishganmish, degan mishmishlar yuribdi. Yillardan beri Rossiyadan xorijga pul jo'natayotganlar ro'yxatida birinchilikni o'zbekistonlik mehnat muhojirlari egallab kelmoqda. 2013 yilning 9 oyi davomida Rossiyadan O'zbekistonga pul o'tkazmalari hajmi 4 milliard 908 million AQSh dollaridan oshdi. O'tgan yili bu miqdor 6 milliardga yaqinlashgan edi.